Akalar, bizni kanalımızda juda ko'pchilik obunasiz kuzatib borarkan, kimda video pastida podpisatsiya, ya'ni obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying, albatta kanalimizga obuna bo'ling. Va sizlardan iltimos, iloji boricha WhatsAppdan yozib qo'yinglar yoki WhatsAppdan telefon qilishga harakat qilinglar. Moskva vaqti bilan ertalab 9:00 dan ish vaqtimiz kechqurun 20:30 gacha. Videoni mutlaqmasdan kuzatib boring. Assalomu alaykum qadrli obunachilar, bizni kuzatib turgan aka-uka opa-singillarimiz, yurtdoshlar, bugun aeroport Vnukovoga keldik. Sizlarga juda zo'r yangiliklarimiz bor. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang. Ko'k silkada Yo'ldoshbek aviakassa Telegram kanalimizda aktual bilet narxlarini kuzatib olishingiz mumkin. Hozirda Qirg'iziston, Tojikistonga reyslar muntazam narxlari qimmat bo'lib ketganligi sababli O'zbekistonga uchyapti ko'pchilik. Bilijashi kunlarga arzon joylar qolmayapti. O'shaning uchun O'zbekiston reyslarining ham narxi ozgina qimmatlashib ketyapti. Shuni hisobga olib qo'yasizlar, ko'pchilik Telegramga tashalgan narxlarni ko'rib, manaqa turibdi, nimaga hozir bunaqa deyshapti. O'shaning uchun aytib qo'yapman, narxlar joy soniga qarab tez o'zgarib turadi. Undan tashqari vodiylik, andijonlik akalarimizga addushi yangiligimiz bor. Tashqari sovuq ekan, ichkariga kirib gaplashamiz. Videoni o'tkazmasdan kuzatib boring. Andijon aeroporti bekilganligi sabab yangiliklar chiqdi O'zbekiston havo yo'llaridan. Kanalni o'tkazmasdan kuzatsangiz, hammasini kuzatib borishingiz, ko'rib olishingiz mumkin. Ichkariga kiramiz, aeroport holatlarini ko'ramiz. Ichkarida andijonlik, vodiylik akalarimizga yangiliklarni albatta yetkazib borishga harakat qilamiz. Kanaldan uzoqlashmang, videoni like bosib podlisa qiling. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga o'tib, albatta obuna bo'lishni unutmang. Metroda kelsangiz, mana 8-chi liniya yerdagidan chiqasiz, pranova. Mana shu yerda o'ng qo'lga qarab boramiz. -1 dokument yo'qlarga juda bezapasni yaxshi yo'l. To'g'ri borib, to'g'ridan -1 dan kirib boramiz. Andijonlik vodiylik akalarimiz Andijon aeroporti yopilgani munosabati bilan havo yo'llaridan zo'r yangiliklar bor. Albatta videoni o'tkazmasdan kuzatib boring. Va birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga o'tib albatta obuna bo'ling. Andijonda raspisaniyalarini va qo'yilgan avtobuslar raspisaniyasini hammasini sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Telegram kanalimizga tashab boramiz. Raspisaniyasini muntazam Telegram kanalimizda kuzatib borishingiz mumkin. Kiramiz terminal A'ga -1 to'g'riga borib, shu yerdan mana sumkalarni ringiga qo'yib o'tamiz. Mana akalar -1 dan kirganda hech kim yo'q. Mana bu birinchi liftdan emas, mana bu ikkinchi liftdan kirasiz. Kelishingizda ringingdan o'tishingizga to'g'ringizda bitta lift bor, u liftning orqa tarafida mana bu lift bor. Mana shu liftdan chiqsangiz, qavullarning ro'parasidan chiqasiz. Promoy 2-chi etajga chiqasiz, 2-ni bosasiz, 2-chi etajga chiqasiz. Mana 51 dan 60 gacha liftdan chiqishingizga 2-chi etajda promoy havo yo'llariga registratsiya bo'ladigan joy. Mana 60 dan 51 gacha polni registratsiya bo'lyapti. 57 dan 60 gacha 32 ga 8 Toshkent nariga yo'g'ida barcha napravleniya havo yo'llari 23 ga 5 bagajlik registratsiya ketyapti mana. Mana bu yerda tabloda ko'rib olishingiz mumkin. Reysingiz 3 masdan 3 soat oldin chiqadi. Qaysi aviakompaniya, reys nomeri nechi, qaysi stokida registratsiya bo'ladi, ko'rib olishingiz mumkin. Mana hozir bu yerda Toshkentga registratsiya ketyapti. 32 ga 8. Undan tashqari mana bu yoqda esa ko'rib turibsiz. Bu tarafta promoy Buxoro bilan Urganchga registratsiya ketyapti. Mana tengdaniga havo yo'llari 51 dan 54 gacha. Mana shu stoka 60 dan 51 gacha bagaj topshirganingizdan keyin shu bagaj topshirish holatingizga chap pulingizga qaytasiz, mana bu yerga kelasiz. Keyin mana shu mana sariq tabloni pastidan o'ng qo'lga qarab qayrilib borsangiz, zelenoy koridorga borasiz. Mana akalar, orqamda Pabeda Toshkentga yangi reyslarni qo'ygan registratsiya ketyapti va qarshiga Azimut registratsiya ketyapti. Akalar, ushbu videoda vodiylik akalarimizga zo'r ajoyib yangilik bor degandim. Hozirda bilasizlar, Andijon aeroporti vaqtinchalik rekonstruksiya munosabati bilan to'xtatilganligi sababli Uzbekistan Airways hozirda andijonlik yo'lovchilarni uchib ketish uchun Farg'ona yoki Namangan yoki chet davlatlardan qaytib uchib kelish uchun Farg'ona Namangan aeroportini taklif qilib kelmoqda. Ya'ni Uzbekistan Airways endilikda Andijondan Andijon avtovokzalidan bepul avtobus xizmatini yo'lga qo'ydi.
Ya'ni Andijon avtovokzalidan Farg'onaga va Namanganga O'zbekiston havo yo'llariga bilet olgan yo'lovchilarni besplatni aeroportgacha tashuv xizmatini yo'lga qo'ydi. Yana Rossiyadan qaytib uchib boradigan ne tolka Moskvadan Rossiyani qayerdan bo'lsa ham O'zbekiston imini O'zbekiston havo yo'llarida Rossiyani qayerdan uchib borsangiz ham Farg'ona, Namanganga qo'lingizdagi bilet havo yo'llarini bileti bo'lsa besplatni Andijongacha sizni Namangan va Farg'ona aeroportidan avtobus besplatni eltib qo'yadi. Ushbu yangilikni ko'proq like bosib maksimalni tarqatib qo'yasizlar. Vodiylik, Anjanlik akalarimiz eshitib bir-birlariga tarqatib olsalar juda xursand bo'lamiz albatta. Xullas Farg'ona Namangandan chetga uchadigan bo'lsangiz, imini O'zbekiston havo yo'llariga bilet olgan bo'lsangiz, Farg'ona Andijon aeroportidan besplatni Namangan va Farg'ona aeroportiga O'zbekiston Airways avtobuslarda olib kelib qo'yishadi. Ya'ni boshqa chet davlatdan qayerdan bo'lsa ham Farg'ona Namanganga uchib borgan yo'lovchilarni, O'zbekiston havo yo'llaridan bilet xarid qilgan yo'lovchilarni chet davlatdan uchib borsangiz ham Namangan va Farg'ona aeroportidan besplatni avtobus xizmati Andijon avtovokzaligacha olib borib qo'yadi. Videoni kengroq like bosib kerakli joylarga tarqatib qo'yamiz. Pobedaga birinchi yangi reys Toshkentga boshlandi. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga albatta tashab qo'yamiz. Avtobuslarning raspisaniyasini, ya'ni Andijondan qachon bo'ladi, bu yoqdan Farg'ona Namangandan Andijonga qachon yo'l oladi, barchasini Telegram kanalimiz silkasi birinchi kommentariyalarda bo'ladi. Ko'k silkada yo'ldoshlik aviakassa o'sha yerdan ko'rib olishingiz mumkin. Telegram kanalimizga albatta tashab qo'yamiz. Videoni o'tkazmasdan kuzatib boring. Aeroport holatlari tinch, cho'tkami yo'q. Reyslar o'z vaqtida uchyapti. Holatlarni o'zingiz mana ko'rib olishingiz mumkin. Kanaldan uzoqlashmang. Like bosib podpisa qilib, albatta obunasiz ko'rayotganlar kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Dushanbega mana hali ham registratsiya ketyapti. Yuter aviakompaniyasi. Yuter Farg'ona, Toshkent, Buxoro, Samarqandga ham mashhur sokalarda 71dan 75gacha registratsiya bo'ladi. Va mana bu zilyonli koridordan pasadichniga kirib ketasiz. Pasport kontrolga va samolyotga chiqish yo'liga mana shu yerdan chiqib ketasiz. Mana Vnukovo aeroportda 1-etajda kirishingizda o'ng qo'l taraf orqaga kelsangiz O'zbekiston va Tojikiston, Qirg'izistondan kelgan reyslar mana shu yerdan chiqadi mana. O'zbekiston ham kelyapti, Toshkent ham, Namangan hammasi kelyapti mana. Kutib olish uchun kelganlar ham bor mana. Tojik, o'zbek vatandoshlarimiz mana. Hamma reyslar kelyapti, unaqa ha deb panika qilavermanglar akalar. Mana mana shu kishimizdan mana sumka bilan kirib keldilar hozir. Uchib keldilar Toshkentdan, Namangandan ham odam kelyapti. Mana o'ng qo'lga qayrilib kelishingizda mana chap qo'lingizda mana bu plakat bor mana zilyoni koridor tablo mana shu yerdan pasadichni ya pasporti kontrol va pasportingizga pechat qo'yib uchingizni bilan kirib ketasiz registratsiyadan o'tgandan keyin mana bu yerda to'g'risida mana shu zilyoni koridor to'g'risida 71dan to 76gacha Dushanbega tojikistonlik birodarlarimizga registratsiya ketyapti mana ko'rib turibsiz mana Dushanbega yetib registratsiya ketyapti Tojikistonlik birodarlarimiz ham bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana bu zilyoni koridor. Akalar sizlarga aytib o'tganidek, mana 112 dan 109 gacha Pobeda 4 apreldan boshlab o'z reyslarini qo'ygandi. Regularniy reys Toshkentga muntazam parvozlarni qo'ygan yangi reyslardi. Mana hozir ketyapti registratsiya. Mana barcha akalarimiz registratsiyadan o'tishyapti. Hammasi joyida. Manaqa bagajlarni ko'rib olinglar, bunaqa bagajda Pobedaga ishtirok qiladi, lekin qo'ldan kelgancha hushyor bo'lasizlar. U katta, mana shu yashiqcha kichkina, mana shu yashiqga sig'ishi kerak. 5,5 mingdan ishtirok qiladi bo'lmasa. Mana hozir Pobedaning reysiga registratsiya ketyapti. Ural qo'ygan Navoiyga, undan tashqari Pobeda Samarqandga, Toshkentga reyslarni qo'ygan, Samarqandga ham reyslar bor. Toshkentga 4 apreldan yangi reyslarni qo'ygan. Ural, Farg'ona, Namangan, Qarshi, Urganch, Nukusga ham reyslarni qo'ygan. Bemalol biletlarni xarid qilib olsalaring bo'ladi. Mana Pobedaga Toshkentga birinchi yangi reyslar uchishni boshladi mana.
Ana mana bu yerda oldida Azimut 105 106 stoykada qarshiga registratsiya ketyapti mana 20 ga 5 bagaj qarshiga ham akalarimiz tushyapti. Akalar mana orqamda Pobeda avia kompaniyasi Toshkentga registratsiya ketyapti va bu yoqda Azimut qarshiga registratsiya ketyapti. Hammasi chotki, aeroportlar tinch. Bu yoqdan ham reyslar uchib kelyapti, Bitcoin odamlar kelyapti. Bu yoqdan ham reyslar o'z vaqtida uchyapti, u yoqdan ham odam kelyapti, bu yoqdan ham odam ketyapti. Hammasi joyida, hech qanaqa vahimaga o'rin yo'q. Mana qarshi bilan Toshkentga registratsiya pashti tugab qoldi. Azimut bilan Pobeda. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga o'tib, albatta obuna bo'linglar. Videoni like bosib, kerakli joylarga podrelsa qilamiz. Kelgusi roliklarda sizlar bilan ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.